Bozorga borib bo'lmay sarson, bozorda menda arzon. Ishni boshi ilgari shaytonlar diska. Bugun dalabob pullari o'zlari bilan keladigan удар larni olib keldim. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin, vodiyizga bo'lsin aka. Ko'rishyap turgan vaqtlari achirishmaydi. Narxini aytaman, yer bilan bitta qilaman. Левой birimga sarig'idan deyishadimi? Hisori kashtan deyishadimi? Olib beraman aka, behotir. Oldin aytib qo'y. Qo'chqoridan deyishadimi aka? Egza variant deyishadimi? Yakka bolali deyishadimi? Сухой deyishadimi? Hammasini qilib beraman. Keyingi Hammasi. partiyamizga сухой ni удар lardan chiqadi. O'ylanmay kelishaversin meni yonimga. Bozor Bozorni ko'rib, xotirjam, bexotirjam kelishaversin. Kelishaversin. Ishlarni bitiraman. Ishlashayda bitadi oxiri. Hamma Telefon qilishar, shunday ishlarni ham bitiraman. Chet eldagi akalarimizni ham ishini bitiraman, o'sha yerda turib. Realni telefon qilishsa, o'tib xayrini qilib berasiz. Realni olaman degan obunachingizga sotaman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Vodius kanal obunachilar. Bo'g'oz qo'y qidirib yurgan akalarimiz bormi? Mana bo'g'oz qo'ylarni ko'rib, bahoni o'zlaring berib qo'yaman. Mana toza hisorini kashtan variantidan, o'ta chiroylisidan soni ham ko'p kelibdi do'stlar. Xudo xohlasa o'zlaring ko'rib, bahoni berib qo'yaverasizlar. O'zi to'laydigan variantlardan. Mana o'zlaring ko'raveringlarchi do'stlar. Junini ham olish shart emas. Mana bo'g'oz qo'ylar bering, baho beringlarchi. 700 to'lash boshladi Marjon aka. Oldi ketdi tulashni boshlabdi. Uncha muncha qo'chqorga dam berib yuboraman degan bo'g'oz qo'ylarimiz kelibdi mana. O, bo'g'ozlar qaranglar do'stlar, orqa ko'rinishlaridan ham. Bular to'liq bor ma'lumotini yana har doimgiday Zaynobiddin ukamizni o'zidan olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Zaynobiddin. Assalomu alaykum Umarjon aka, yaxshi yetib keldingizmi? Maza yaxshimi? Sog' salomat, charchamang. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Bugun yana o'ta tiniqlardan, o'ta chiroylilardan ham kelib qo'yibsiz a. Qilaman. Bo'lsa bo'lsin, vodiyizga bo'lsin, xalqqa bo'lsin. Ha, gap yo'q. Bugun necha partiya qo'yamiz? Qanaqalardan qo'yamiz? Partiya qo'yamiz. Birinchi partiya bo'g'oz qo'y. Ikkinchi partiya сухой. Bolasidan ajragan. Ikkinchi partiyasiga bolasidan ajragan, birinchi partiyasiga yana bo'g'ozlar o'ta tiniqdi. Videoni oxirigacha ko'rishsin. Ko'rishyapti turgan vaqtlarga achirishmaydi. Xudo xohlasa, Bir bilan bitta qilaman narxlarini ham. mana o'zlaring ko'rib, orqa ko'rinishlarni. Bu birinchi partiyamizga necha dona ekan endi? Aka, birinchi partiyamizga 60 dona. 60 dona. Qo'chqori bilan 60 bitta. O, qo'chqor bor ekan do'stlar, mana orasida qo'chqori ham yuribdi. O, toza hisor mana. Mana chekkada ekan o'zi mana. Qo'chqorni ham ko'rib o'zlaring bahoni beraveringlar, mana tepasida ajrab turibdi. 61 dona qo'chqor bilan. Qo'chqorni ham sotiladimi? Hey, hammasini olsin, qo'chqorni ham o'sha narxda qilib beraman aka. Hammasini olsa, qo'chqorni ham o'sha narxda qilib beraverasiz. Xohlasa ko'rib bahoni beraveringlarchi, obunachilar. Bular endi yosh oylik qanaqa bo'ladi 60 tani? Aka, любой bittasini время ochib beraverman, qiziqdimi? 2 tish, 4 tish, 6. 2 tish, 4 tish, 6 tishi. Qo'ylar ham ko'pligidan har tarafga qochib ketyapti obunachilar. O'zlaring ko'rib bahoni beraveringlarchi mana. Hammasi soppa sog'lom aka. Mana Marjon aka, to'rtinchisini chiqaribdi. To'rtinchisini chiqarib, 4 tishga o'tibdi do'stlar mana shu. Aytibman, cho'chishmasin. Ko'p yash ekan mana. Arasi bo'lsa o'zimga aka. Mana shunaqasidan olaman deganlar bor mana. Mana sariq ham o'zi tulayapti ekan do'stlar mana. Bular yeb ichari, sog'ligiga qancha garantiya beramiz-da? Yeb ichariga 15 kunga garantiya. 10 kun qoldi, 15 kunga garantiya endi. Ekipdi. Ikki hafta garantiya. Do'stlar, mana orqalaridan ko'rinishlar mana. Hammasi sog'lom, nuqsoni yo'q. Hammasi Yig'ilib turgan variant. ha, yaylovda yurganlardan do'stlar, umuman benuqson mana. Mana ular qaranglar do'stlar. Qo'chqorga dam berib yuboraman deydi-yu, bular endi maqtash emas. Endi chiroyli narsani lekin qancha maqtasang kam. Haqiqatdan ham chiroyli mana kashtan variantlardan o'ta soni ham ko'p do'stlar. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasiz, ekranga nomerlar qoldiramiz. Manzilni boshida eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani. Shovon qishlog'ida turibdi obunachilarimiz bu. Bo'g'oz qo'ylarimiz, xudo xohlasa kelaverasizlar. Lakatsan tashlab beraverarlar ukamiz, ha uka. Gal, aka, lakasan tashlab berib, behotirjam cho'chishmasin. Olaman degan obunachingizni sotaman. Haligi anaqa aydi, bunaqa aydi emas, olaman, dagar. Dagarga dagarman aka. Dagarga dagar. Demaydimi? Pulini ham dagar qilib qani ko'ramiz Yer hozir. bilan bitta qilaman. Videoni boshida aytib ketdimmi? Yer bilan bitta qilaman. Qani ko'ramiz hozir uka. Obunachilar mana tayya. Shunda kelsalar lokatsiya tashlab beriladi. Yaylovda yurgan holatida nechta kerak bo'lsa, xudo xohlasa chiroyli qilib beraveradilar. 60 ta hammasini bir joyga olaman, sizlar o'ta chiroyli qilib beradilar, xudo xohlasa. Endi buni eng muhimi puli-da, ukam. Nurjon aka, ey, aytaman men. Bozorga borib bo'lmay sarsan, Zaynabdinda qo'ylar arzon. Bugun aka xalqdan, mana bozordan 1 million kam sotmagan nomard. Ukam. Ha, bozorda she'r aytyapsiz-da, xotirjam bozorni ko'rib kelishaversin, bo'lmasa. O'ylanmay kelishaversin meni yonimga. Bozor Bozorni ko'rib, xotirjam, bexotirjam kelishaversin. Kelishaversin. Ishlarni bitiraman. Ishlashinglar bitadi oxiri. Hamma Telefon qilishar, shunday ishlarni ham bitiraman. Chet eldagi akalarimizni ham ishini bitiraman o'sha yerda turib. O'sha akalarimiz telefon qilishsa, nechtasini deysa, отдельно qilib video qilib chiqarib jo'natib beraverasiz, a? Bexotirjam undan. Obunachilar, mashina kelib qoldi, o'tkazib yubordik. Bo'ldi, bo'yiga chiqib qoldik mana, ko'ringlarchi. Ukam, endi muhimi pulida gap. Aka 9 million, 8,5 million, 8 million yo'qmi? Bo'lsa bo'lsin, 700 ga bo'lsin. 7 million 800 ga bir joyga oldim degan obunachimizga Samarqandgacha tashlab keldim. 7 million 800 dan 60 donasi. 60 donasi. Uka, soni ko'p ekan. So'ramayman Aka, o'zi. yarmini olaman desa ham 7 million 800 dan qilib beraman. Telefon qilish. Qo'lni bering, uka. Men shu yerga yarmini olaman degan jaytingizga ta, ukam. Ha. Siz ham arzon qo'ying, Vodiy yuzidan ham ko'rib, Vodiy yuzidagi bola arzon chiqaryapti deysiz. Oz so'ramayman men. 7,5 ni bitta so'rayman men. Aka, ey, aytaman, bittaga bitta ustozim eshitmasin, 7,5 million so'mdan. Bor baraka. Barakasini bersin. Obunachilar, qimmat so'rab qo'ymadimmikan? O'z fikrlaringni bildirib qo'yaverasizlar. Hammasiga aloqaga chiqsa, xayrini qilib berasizmi? Ve hammasiga olaman deysiz. Ozgina o'tib beraman. Hozir Ichidan bitta ikkita tanlab olsa 9,5 milliongacha qo'yib aka. 9,5. Boshida aytib ketaylik hali. Aha. Maydalab aytgandan 7,5 milliondan qo'ydingiz deyishmasin. 9,5 milliongacha qo'yib aka. Любой birimga sarig'idan deyishadimi? Hisori kashtan deyishadimi? Olib beraman aka, bexotir. Oldin aytib qo'y. Qo'chqoridan deyishadimi aka? Egza variant deyishadimi? Yakka bolali deyishadimi? Сухой deyishadimi? Hammasini qilib beraman. Keyingi Hammasi. partiyamizga сухой ni удар lardan chiqadi aka. Сухой lari ham bor keyingi partiyaga, xudo xohlasa. Mana bitta Mana, ko'rib olishursiz. Do'stlar. Bexotirjam aka. Bular endi Olloh qanchada tug'atda, ukam, xudo xohlasa inshaalloh. Unisi Allohga tavakkal. O'z yelin qo'zg'ashni boshlab. Ha, hammasi yelin qo'zg'ab Qo'chqor qo'ygan. bilan yurgan ekan. Hammasi qochgan 100% bermayman men. Qo'chqor bilan yurgan mana o'zi yelin qo'zg'ashni boshlab. Aha. Kelib o'zlar tanlab olishaveradi. Tanlab olishaveradi. Hali misol endi olishgandan keyin bo'g'oz chiqmay qolsa menga haligi qilish kerak. Qo'chqor bilan 3 oy 4 oydan bir yuribdi u katta qo'chqor. Aha. O'zi uni qo'ylar yelin qo'zg'ash. Hammasi ham yelin ko'chib qolibdi. Endi kelib ko'rib, siz ham baribir bilasiz, o'shanga qarab chiroyli, xudo xohlasa uzoqdagilarga chiroyli qilib chiqarib berasiz, ukam. Telefon shunda yarmini bir boshqatdan ajratib olishsa, Ha. O'sha narxda ketaveradimi? Yo unisini kelishtirdik. Yo oyog'idan tortishmaydi, ukam. Ha. Shunday teng yarmini ikkiga ajratishadi, bo'ldi. Bo'ldi, 7,5 million so'mdan qilib beraman. Sizlar o'zingiz Teng yarmidan shunday ajratishadi. Oyog'idan tortishsa aloqaga chiqishaveradi, kelishtirib beraverasiz. Kelishtirib beraman aka. Obunachilar, mana oyog'idan tortib olsalaring orasidan saralab saralab Vaqtlarga achinmaydi bu narxni eshitib aka. Hojina hoji ota chet eldagi aka ukalarimiz ham kelishsin. Ha, bemalol kelaverasizlar. Enabollari ham bor ya bularni, ha. Ena bolalari ham bor aka. Ena bollarni inshaalloh xudo xolasa ertaga abiddan keyinga qo'yamiz aka. Lekin aloqaga chiqsa videosini tashlab beraverasiz. Qilsa videosini tashlab beraman. Bugunga ikki partiya yetadi o'zi, ha. Yetadi. Aka, qo'ylar charchadi, yarim holda turibdi aka. Gapni ochig'i kerak. Qo'ylar kecha yetib kelgan. Kecha abiddan keyin yetib kelgan, shunda dalaga qo'yib yubordik aka mana shu holat. Ha, do'stlar, Charchoqda turibdi. daladan Ularga kelib borgandan daladan. keyin 4-5 kundan keyin qo'yni ko'rishadi aka. Mana deb qolgan o'zlari ham bilishmaydi. Uka, buni bo'ylarini nechiga olamiz? Aka, Xomtahmi? bo'ylarini 85 плюс минус ga beraman. 85 плюс минус ga beraverasiz, ha? Ukam? Endi bular narxi ham o'ta qulay bo'ldi. Xudo xohlasa. Ash qo'chqorni hammasini olsa ichiga ketaveradimi? Ey, aka, o'sha narxda beraman qo'chqorni ham. Navodandan Xudo xohlasa 2025-yilda aka narxlar sensatsiya qilganman. 2026-yilda. Trendda Zaynabdim o'zi bo'ladi. Trendda Zaynabning o'zi bo'ladi, xudo xolasa. Do'stlar, bu Ularni yengil удар qilib beraman. Bu videomizda payshanba kuni 26-mart kuni inshaalloh siz azizlar uchun olyapmiz, o'zlaring ko'rib bahoni beraverasizlar. Yoqqan joyga bittadan dirsillatib qo'yaverasizlar. Video kamchiligi bo'lsa oldindan uzr. Dalada chiqaryapti qo'y. To'g'ri. Anaqa yugurgan bo'lsa. Ha, Mana do'stlar. tishlarni bitta ko'rsataylik endi ushlab. Ha. Endi qo'y yana. Orqasidan bittadan ushladik do'stlar mana. Mana Umarjon aka 6 ta. Qo'y. Mana. Gijinglab turgan variant mana. Ko'ravermaychi do'stlar. Mana ketyapti o'sha qarab. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar obunachilar, ishlaring bitadi. Endi ikkinchi partiyamizga navbatni beramiz. Videodan uzoqlashmay do'stlarga подписка qilib qo'yaverasizlar. Ha, ikkinchi partiyamiz ham chiqib keldi do'stlar. Сухой variantidan, bolasidan ajraganlarida mana shunaqasidan kerak edi, men kuzga yana bir marta bolasini olaman degan obunachilarimiz mana ikkinchi partiyasiga o'shanaqasi ekan. Bular to'liq variantini buni ham Zaynobiddin ukamiz o'zidan olishga imkon boricha harakat qilamiz. O'zlaring ko'rib bahoni beraverasizlar. Mana qaranglar do'stlar, o'zi tulaydigan variantidan ekan adashmasam bular ham o'zi. Kashta variantidan. Tojikiston. O'zlaring ko'rib bahoni beravermaychi. Qo'yasan shunaqasidan, sifatlisidan deydi mana qaranglar. Dumbalarni ham qaranglar. Umarjon aka. Mana qaranglar do'stlar, o'zi tulayapti mana. Bunisi ham tulayapti, bu ham tulayapti o'zi. Umarjon aka. Bu ikkinchi partiyamizga endi son nechta ekan topiladi? 13 dona. Son 13 ta. Ozgina, ozgina. Ozgina, ozgina. Obunachilar ko'rib bahoni beraveringlarchi. Shunaqa o'ta chiroylisidan Hisor variantidan olaman degan, kashta variantidan olaman degan obunachilarimiz bormi? Mana xudo xohlasa shuni olasizlar. Kuzga borib yana bir marta bolasini olaverasizlar. Bular yosh oyligi qanaqa Zaynobiddin? 2 4 6 2 4 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish yo'q. 6 tishi yo'q aka. 6 tishi yo'q. Любой bittasi mana. Shuni bittasini ushlangchi bo'lmasa. Umarjon aka. Ha. 4 tish. 4 tish ekan bu. Obunachilar mana o'zlaring ko'rib bahoni beravermangchi. Hammasi yeb ichari, sog'ligiga sinib 10 kunga o'zingga. 10 kunga. 10 kunga. Ana o'zi o't yeyishini qara. Mana do'stlar mana. Bunaqa qo'ylar charchovda, charchov chiqmabdi, lekin yurishlaridan o'ta zo'ru. Obunachilar mana. Jek keyin oldiga o'tib ketib qolyapti, o'zlaring ko'rib bahoni beraverasizlar mana. Ko'k o'tda, hash yem, hashakda bemalol yuradigan variantidan. Endi buni bo'y basti ham yaxshi ekan, a, bo'yi nechiga olamiz endi? 85 плюс-минус ga beramiz. 85 плюс-минус ga mana do'stlar, uncha muncha qo'chqorni qochirib yuboradigan sog'liqlar ekan, o'zlaring ko'rib bahoni beraveringlarchi mana. Oldi ko'rinishlardan ham imkon boricha olishga harakat qilyapmiz. Bo'y basti ham past, bir xil unaqa past yo'q. Bir ikkita yengil oriqrog'i bor ekan, unga shuncha ishlovni berib, yemni yaxshilab berib yuborsalar, Umarjon aka. hammasi bir xil bo'ladi. Kecha yetib keldi aka. Bu qo'ylar hammasi charchovdi. Kecha keldi. Borishadi. 4 kun ovqatini zo'r yeyishsa, yarim holatda turibdi. Qo'yni keyin ko'rishadi. Ha, to'ppa to'g'ri mana. Kecha kelibdi, obunachilar charchovdi ekan. Endi eng muhimi mana. Birinchi partiyamizga chiroyli chiqardik-da. Ha. Shu ikkinchi partiyani xudo xohlasa chiroyli qilib bersangiz, obunachilar shuni telefon qilishadi-yu. Bitta telefon bilan hal bo'ladi-da. Ukam. Umarjon aka olaman degan obunachilarimiz uchun sotaman aka. Behudaga ham telefon qilishmas aka. Dagarga dagarmi? Dagarga Bizni gapiraman. Birinchi partiyamizdagi 7,5 million so'mdan qo'yib berdim. Buni 7 million so'mdan Toshkentgacha доставка miz bor. 7 million so'mdan, lekin puliga arziydi do'stlar. Aytishlari mumkin 7 millionga ena bola beryapti deydi. Lekin sifatga ham qarab qo'yish kerak obunachilar. Sizlar Qo'chqorni удар ni qo'shaman degan obunachilaringizga. To'ppa to'g'ri. O'tirangida. Mana do'stlar, Mana aka. O'zlar qo'chqorni xohlagandayini qo'shasizlar. Mana. Mana. Xohlaganday qo'chqorni qo'shasizlar do'stlar mana. O'ta chiroyli keyin bolani olaverasizlar, xudo xohlasa kuziga borib bir marta bolani olsalaring bo'laveradi obunachilar. Endi buni Zaynobiddin 7 million demang uka. Bo'ladigan qilib yana bitta chiroyli gapiringchi, keyin men so'ray ukam sizdan. Aka, qo'ylar qabaga ketib qo'yapti. Bitta gapiraman. Bo'lsa bo'lsin. 700 ga 6,5 million so'mdan hammasini bildik. Oldim degan obunachingizga Samarqandgacha доставка. 6,5 million so'mdan. 6,5 millionda. So'rashda ham kerak qolmadi ishlar Zaynobiddin adashmasam. Qilib bitta dagar gapirdim. Mana. Qo'ylar ham vaqa-vaqa ketib qolaveryapti do'stlar, o'zlaring ko'rib mana. Bahoni berib qo'yaverasizlar. 6,5 milliondan bir joyga Samarqandgacha dostavkasi bor. Navodomda bitta ikkitasini tanlab olaman deysiz Zaynabda. Tanlab olaman desa 500 ming разница qiladi. Plyus minusini qilib beraman. 500 ming разница qiladi. Chicha yo'l qo'yamizmi 500 mingda? Aka, undan yana o'tib beraman, hammasini olaman deyish. Hammasini olaman desa o'tib berasiz. Realni telefon qilishsa o'tib xayrini qilib berasiz. Realni olaman degan obunachimizga sotaman. Bo'ldi mana obunachilar mana. O'zlar xohlagandek qo'chqorni shunday qo'shasizlar, xudo xohlasa kuzga qarabsizlar, yonida bittadan bolasi bilan chiroyli sifatli bo'ladi. Lakatsan tashlab beraverasiz Zaynabidda. Sen urib beraman aka, cho'chishmasin. Bundan behotirjam. Lakat o'zlaring borib ko'zim bilan ko'raman desang, ukamizda bunaqasidan ko'p do'stlar. Xudo xohlasa enavalla variantidan ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Keldi, sezon endi keldi. Aka. Sezon endi keldi, haqiqiy ena bola varianti ham bor. Aloqaga chiqsalang, chiroyli qilib video. Bor aka, qo'chqor deyishadimi, bo'g'oz qo'y deyishadimi, yana bola deyishadimi, egzak deyishadimi, suxoy deyishadimi, hammasidan to'p beraman. Hammasidan bor a ukam. Qo'y ko'p kelib tishkilyapti, xohlasa. Aka, qo'y ko'p. Qo'y ko'p. Sotish kerak. Aloqaga chiqishadi, ishlar bitadi. Qanaqasidan kerak deysiz? Bitishadi. Akalar mana. Qo'y tanlashda adashmash kerak akalar. Onglar chiroylisidan, sifatlisidan onglar 20 tadan o'rniga 10 ta onglar o'sha 20 tadan foydasidan oshiqroq beradigan variantlardan kelibdi. O'zlaring ko'ra bitta bahoni berib, yoqqan jetiga bitta like dirsillatib, kanalimizga obuna bo'lmaslar. Ishni mana qo'ylar yeyishini qarang. Yeyishini aka, bir oy desa bir oyga, 200 desa 2 oyga garantiya beraman. Mana o'zlaring ko'rib olishsin aka. Bir oy desizlar, bir oyga do'stlar mana. Hammasi kallasini ko'tarmay yeyapti do'stlar. O'zlaring ko'rib bahoni beravringlar. Kanalimizga obuna bo'lmasdan ko'ryapti turganlar bo'lsa, bitta obuna tugmasini bosib, layklar dirsillatib, do'stlarga paylaşsa qilib qo'yasizlar. Xudo xohlasa e'tiborlarni bundan ham chiroyli, bundan ham sifatli ena bolalar variantlaridan ham taqdim qilamiz xudo xohlasa. O'zlaring ko'rib bahoni beraveringlarchi. Xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, avvalambor uzr so'raymiz do'stlar.